19 asr so'ngida Turkiston o'lkasi Chor Rossiyasi tomonidan egallandi. Mustamlakachilar mahalliy aholiga o'z tili va madaniyatini o'rgatish orqali hukumatga xayrixoh bo'lgan kishilar jamoasini shakllantirishga harakat qilishdi. Bosib olingan hududlarda rus tuzem maktablarini yaratish birlamchi maqsadlardan biri sifatida ko'rildi. 1884-yilda general Kaufman general gubernator sifatida Turkiston o'lkasiga katta farmoyish tarqatadi. Farmoyishdan chiqishdan maqsad ta'lim tizimini isloh qilish bo'ladi. Asosan tub xalq savodsiz, madaniyatsiz, bilimga ega emas degan soxta va bo'xton ayblov qo'yiladi va o'zining yordamchilari yordamida zudlik bilan yangi zamonaviy tipdagi rus tizim maktablarini yaratishni bosh maqsad qilib qo'yadi. Birinchi bo'lib Toshkent shahrida 1884-yilda Shayxontohur tumanida birinchi maktab ochiladi va birinchi maktabda 42 nafar talaba qabul qilinadi. Qabul qilingan talabalar yoshi 15 yoshdan oshmasligi sharti bilan qo'yiladi. Ana endi maktabda asosan rus tilida masalan tarix darslari, yozuv, tub aholini xafa qilmaslik uchun ona tili va arab tili va diniy kitoblardan ham o'qishga ruxsat beriladi. Dastlab maktablarda qiziqish unchalik katta bo'lmaydi, lekin shu darajada hali siyosat kuchli ketadiki, turli xil lavozimlarga ishlayotganlarni shu siyosatda rahbar lavozimdagi kishilarni sekin-sekin ishdan bo'shatishni boshlaydi. Va mana shu rus tizim maktablarini deydi, bitirsa agar aloha baholarga bitirsa deydi, turli lavozimlarga qo'yamiz deb qiziqtirish boshlanadi. Bu maktablarga asosan darsliklarda nima o'qitiladi degan savol bo'ladigan bo'lsa, agar rus olimlarining yozgan asarlari, o'zimizda Said Rasul Said Azizmovning Ustodi avval degan darslik sifatida mana shu darslikdan foydalanib dars o'tishga ruxsat beriladi. Bu maktablarni sekin-sekin sonini oshirish maqsadida undan keyin Xivada ochiladi, Xivadan keyin Samarqandda ochiladi va sekin-sekin yillar taqsimoti bo'yicha bu maktabga jalb etish juda kuchli avj oladi. Kaufmanning asosiy maqsadi bu maktablarga majburlab emas, o'z ixtiyori bilan kelish maqsadi ochilgan bo'ladi va shu maktablarni ochilishi bu Yevropa ta'lim tizimiga taqlid qilingan bo'ladi. Rus tuzem maktablari ochilishi bilan mahalliy madrasa ta'lim tizimini siqib chiqarishga harakat qilindi. Yangi ochilgan maktablarning a'lochi o'quvchilariga stipendiyalar joriy qilindi. Bunday tipdagi maktab bitiruvchilari yaxshi lavozimdagi ishlarga qabul qilindi. Rus tizim maktablarining asosiy maqsadi mana shu tub aholini rus tilini o'rganish, rus hayoti, Yevropa hayotini tezroq aholini o'rtasiga kirgizish va tarqatishga e'tibor qaratilgan bo'ladi. U maktablarda asosan boy zodagonlarning farzandlari, imkoniyati borlarning farzandlari o'qilardi. Qolgan imkoniyati yo'q insonlarning farzandlari o'qishni davom ettira olmasdi, chunki o'sha paytda mana shu islohot tufayli ko'plab masjidlar, maktablar yopiladi va natijada Turkiston xalqining farzandlari savodsiz bo'lib qolishni boshlaydi. Va mana bu yerda o'zidan o'zi xalqning ichidan turli xil o'qituvchilar, olimlar, ziyolilar kelib chiqib, endi sekin-sekin xalqning oldida bosh masala bu farzandlarni agar savodsiz qilib qoldiradigan bo'lsak, o'zidan o'zi ularni olib kirayotgan siyosati, olib kirayotgan ishlari hammasi millatni ichidan buzish, millatni umuman savodsiz darajaga olib kelish va ongsiz ravishda ularga berilayotgan o'sha topshiriqlarni tahlil qilmasdan bajaradigan insonlarni yaratganini ko'rib turib, ular xususiy o'zlarini maktablarini ochish va o'zlarini yangi maktablarda nimalar o'qitish to'g'risida bosh qotirishni boshlaydi. Va bularning ichida birinchilardan bo'lib turib Abdulla Avloniy, Behbudiy, bular sekin-sekin maktablar ochishni boshlaydi. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, Turkistonda jadidlar an'anaviy ta'lim tizimini isloh qilish kerakligini anglashdi. Ayni paytda ular ma'rifga ko'r-ko'rona Yevropa usulida o'qitishni tatbiq qilishga ham qarshi edilar. Shu boisdan o'lkada jadid maktablari vujudga keldi. Ma'rifatparvar bobolarimiz asos solgan ta'lim tizimi haqida esa kelgusi dasturlarimizda ma'lumot beramiz.